assalomu alaykum dunyo xabarlari kanaliga xush kelibsiz agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang bugungi dasturimizda o'zbekistonda 2021 yilda o'rtacha oylik ish haqi qancha bo'lgani ma'lum qilindi qoraqalpog'iston va xorazmda elektr energiyasi to'liq tiklandi elektr stansiyalar bosqichma bosqich ishga tushirilmoqda energetika vazirligi o'zbekistondagi ijtimoiy tarmoqlarda mavjud ekstremistik kanal va sahifalar ro'yxati e'lon qilindi endi esa batafsil o'zbekistonda ikki ming yigirma birinchi yilda o'rtacha oylik ish haqi qancha bo'lgani ma'lum qilindi o'zbekistonda ikki ming yigirma birinchi yilda oylar kesimida o'rtacha oylik nominal hisoblangan ish haqi yil davomida o'sib borib dekabr oyida o'zining eng yuqori natijasini qayd etdi uch butun o'ndan yetti million so'm deb xabar beradi davlat statistika qo'mitasi nominal hisoblangan ish haqi ish beruvchining ma'lum bir vaqt davomida ishlab chiqarilgan mahsulot ishlar bajarilganligi yoki xizmat ko'rsatilganligi uchun hisob amaldagi qonunlarga muvofiq soliq va boshqa to'lovlarni o'z ichiga olgan naqd pul shaklida jismoniy shaxslarga hisoblangan mehnatga haq to'lash tarzidagi daromad ma'lum qilinishicha yilning eng past ko'rsatkichi mos ravishda yanvar oyida kuzatilngan ikki butun o'ndan olti million so'm ta'kidlanishicha ikki ming yigirma birinchi yilda eng yuqori o'rtacha oylik ish haqi bank sug'urta lizing va kredit vositachilik faoliyatida qayd etilgan sakkiz butun o'ndan ikki million so'm axborot va aloqa sohasida o'rtacha oylik ish haqi besh butun million so'mga teng bo'lgan bo'lsa tashish va saqlash sohasida 4.3 million so'm ta'lim sohasida 2.3 million so'm eng past o'rtacha ish haqqi solin saqlash va ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish sohasida qayd etilgan 2.1 million so'm bank sug'urta lizing va kredit vositachilik faoliyatida eng yuqori o'rtacha ish haqqi toshkent shahrida 10.9 million so'm eng pasti surxondaryo viloyatida 5.4 million so'm kuzatilgan ta'lim sohasida eng yuqori o'rtacha oylik ish haqqi toshkent shahrida 3.4 million so'm eng pastda qashqadaryo viloyatida 2 million so'm qayd etilgan toshkent 2.3 million so'm sirdaryo 2.3 million so'm viloyatlari va toshkent shahrida 3.4 million so'm ish haqqi respublika bo'yicha o'rtacha ko'rsatkichdan yuqori bo'lgan boshqa hududlarda o'rtacha oylik ish haqi nisbatan past sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish eng yuqori o'rtacha oylik ish haqi toshkent viloyatida ikki butun o'ndan olti million so'm eng pasti qashqadaryo viloyatida bir butun o'ndan yetti million so'm respublika bo'yicha o'rtacha ko'rsatkichdan past holat yetti viloyatda kuzatilingan qoraqalpog'iston va xorazmda elektr energiyasi to'liq tiklandi o'zbekistonning qator viloyatlarida 25 yanvar kuni soat ertalabki 11:00 larda elektr energiyasi ta'minoti uzilgani xabar qilingandi energetika vazirligi qoraqalpog'iston va xorazm viloyatlarida elektr energiyasi ta'minoti to'liq tiklanganini ma'lum qildi qayd etilishicha toshkent shahar xorazm viloyati andijon surxondaryo va toshkent viloyatlarida elektr energiyasi ta'minoti qisman tiklangan ayni paytda respublikamiz hududlarida elektr energiyasi ta'minoti bosqichma bosqich tiklanish ishlari olib borilmoqda holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumot berib boriladi deyiladi xabarda elektr stansiyalar bosqichma bosqich ishga tushirilmoqda energetika vazirligi toshkent viloyatidagi chorvoq hojikent va tovoqsoy gidroe stansiyalari navoiy viloyatidagi navoiy issiqlik elektr stansiyasi qoraqalpog'iston respublikasidagi tahyatosh issiqlik elektr stansiyasi hamda farg'ona viloyatidagi farg'ona issiqlik elektr markazi orqali energetika tizimiga quvvat uzatish boshlandi bu haqida energetika vazirligi xabar berdi ma'lum qilinishicha respublikaning ayrim hududlarida elektr ta'minoti tiklanmoqda va vazirlik matbuot xizmati holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumot berilib borilishini bildirgan favqulodda vaziyatlar vazirligi elektr tarmoqlarida yuzaga kelgan uzilishlar sababli gaz va elektr bilan bog'liq ko'ngilsiz vaziyatlarni oldini olish maqsadida gaz hamda elektr moslanmalarini nazorat qilish va tarmoqdan vaqtincha uzib qo'yishini so'ramoqda elektr energiyasidagi uzilishlar sabab toshkent metropoliteni to'xtagan respublikadagi barcha poyezdlar va o'z manzillariga kechikib yetib borishi aytilmoqda energetika vazirligining ma'lum qilinishicha qozog'iston elektr tarmog'i katta avariya bo'lishi oqibatida olmaota chimkent taras turkiston viloyatlarida va atrof hududlarda elektr energiya ta'minoti o'chishlar yuzaga kelgan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi esa tirbandliklarni oldini olish maqsadida ko'chaga zarurat bo'lmasa shaxsiy mashinada chiqmaslikni tavsiya qilmoqda o'zbekistondagi ijtimoiy tarmoqlarda mavjud ekstremistik kanal va sahifalar ro'yxati e'lon qilindi o'zbekiston oliy sudining 2021 yil 24, 24 dekabrdagi hal qiluv qaroriga ko'ra ijtimoiy tarmoqlarga joylangan bir qator materiallar ekstremistik materiallar deb topildi hamda ushbu materiallarni mamlakat hududiga olib kirish tarqatish namoyish etish hamda saqlash taqiqlanadi bu haqda adliya vazirligi matbuot kotibi sevara o'rinboyeva ma'lum qildi ta'kidlanishicha ekstremizmga qarshi kurashish to'g'risidagi qonunning 14 to'rtinchi muvofiq taqiqlangan tashkilotlarning materiallar ro'yxati adliya vazirligining veb sahifasida e'lon qilinmoqda jinoyat kodeksining ikki yuz qirq to'rt bir moddasiga jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash saqlash tarqatish yoki namoyish etish asosan ushbu materiallarni tayyorlash saqlash tarqatish yoki namoyish etish shaxsni jinoiy javobgarlikka tortish uchun asos bo'ladi taqiqlangan kanal va sahifalar orasida abu saloh darsliklari tavhid va jihod ayollar darslari silsilasi jannat oshiqlari kabi qirqga yaqin sahifalar mavjud to'liq ro'yxat bilan adliya vazirligining rasmiy veb sayti hamda ochiq ma'lumotlar portali orqali tanishish mumkin ma'lumot uchun ekstremizmga qarshi kurashish to'g'risidagi qonunining o'n birinchi moddasiga muvofiq o'zbekiston hududiga olib kirilayotgan tayyorlanayotgan saqlanayotgan tarqatilayotgan va namoyish etilayotgan ommaviy axborot vositalarida yoki telekommunikatsiya tarmoqlarida shu jumladan internet jahon axborot tarmog'ida tarqatil yotgan va namoyish etilayotgan materiallar agar ekstremistik faoliyatni amalga oshirishga oshkora da'vat qiladigan yoxud shunday faoliyatni amalga oshirish zarurligini asoslab beradigan yoki oshkora oqlaydigan tarqatish uchun mo'ljallangan bo'lsa qonuniy hujjatlarida belgilangan tartibda sud tomonidan ekstremistik materiallar deb topiladi hamda ularni olib kirish tayyorlash saqlash tarqatish va namoyish etish shuningdek ularni ommaviy axborot vositalarida yoxud telekommunikatsiya tarmoqlarida shu jumladan internet jahon axborot tarmog'ida tarqatish va namoyish etish taqlanadi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi dunyo xabarlaridan uzoqlashmang kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring